Degandim. Qanaqa onasi jonimga tegdingiz u? Sevat, sevat, hadeb namus ishlarimizga aralashaverasiz. Hammani doim sharmanda qilasiz, hammani ichida. Baqirmay gapir, bo'pti. Siz aralashmay, ermisiz, erligingizni qiling. Hamma qarayapti ko'chadan. Nima qiling? Hop, sizlar, sizga yerga tegib nima ko'rdim, nima ko'rdim? Bo'ldi, bo'ldi. Sizchi, oyijon, qachon kelinimga нормальный narsa olib berasiz? Har doim asabimni buzish bilan bandsiz. Bo'ldi, qizim, Bo'ldi, bo'ldi. qilay. O'zing. E, вообще gapirmaysiz manga. Mayli. Meva olaylik. Sizga nima, ha? Nima edi? Iltimos, aralashmang, sotuvchiligingizni qiling, iltimos. Yo'q, bolam yo'q. Ha, har doim asabimga tegadi, конечно, shunaqa muomala qilaman de. Erimiz, erligimni ham qilmayapti. Bo'ldi, qilay. Kech. Nima, nima bo'ldi, qil? Qachongacha shunaqa hayot yashaymiz? Jonimga tegdi, oldingiz уже. Bo'ldi. Nima bo'ldi? Bo'ldi. Oh, oh. Chidaydi, sizga nima? Nima, siz meni erim gapiryapsiz, sizga nima? Siz aralashmang, iltimos. Siz вообще aralashmang. Bo'ldi, qilasanmi, yo'qmi? Qayerda bo'ldi qilaman, jonimga tegib ketdingiz u. Senga nima, shu gapirma, tushundingmi? Gapirmaysiz, shu savdoyingizni qiling, bo'ldi. Siz ham joningiz har doim sizni sharmanda qilasiz o'zi. Qayerda vaziyat? Nimaga meni erimni gapiryapsiz? Bo'ldi. Nima bo'ldi, oyi? Nima bo'ldi? Kelyapsiz, o'zi sharmanda qilib, har safar aytaman, kelmang, kelmang deb. O'zingiz kelyapsiz. Qachon qanaqa onasiz o'zi? Yuringizdan kelib bo'lmayverasizmi? Jonimni tegishib oldinglar. Ketaman. So'zi. Onangiz boqolmaysiz keyin, bo'ptimi? Iltimos, onam otasi qaynam. Xo'jayini bo'lgandan keyin gapirmaysizmi onangizga? Siz o'zingiz ham qiling, jonimga. Nimaga Bo'ldi, xabar baqirmay qildingiz? gapir. Ermisiz? Baqirmay gapir, Jonimga tegdi bo'ldi. oldingiz deyman, Bo'ldi, tushunyapsizmi? Yuzda yurmash kerak, onani gapini qilish kerak, Siz bo'ptimi? вообще aralashmang. Nima aralashmayman? Aralashmang, kechgacha siz menga aralashmang. Onangiz Bo'ldi. rozi, jannatga kirasiz, bo'ptimi? Iltimos, siz o'rgatmang, sizga qo'lidan shuni gapirish. Ha, menga qolgan. Opa, вообще keting, iltimos. Kechiring, kechirim so'rang. Sizga xohlasam so'rayman. Ona menikimi, bo'ldi, aralashmaysiz. Ota enangizga rahmat, sizga tarbiya. Вообще keting, iltimos. Boring, aralashmang, bo'ldi, keting, yuringsiz. Man ketaman. Yo'lingizda yuring. Yuring. Gapirmang, ona menikimi, aralashmang. Xotiningizga ayting, kechirim. Oyijon, kallasi tushib ketmasin, ehtiyot bo'ling. Chiqasizmi? Oyijoningiz ham bir o'zingizga o'xshagan. Oy, mana mana bu bo'ladi. Dadasi, qarang. Manu, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Manu kiyim qancha? To'xtagin, ana opa, astatga brak tovarlaringiz bormi? Shularni ko'rsating bo'lsa agar. Siz jinnimisiz? Menga olyapmiz kiyim. Tushunmadim. Qimmat kiyimlaringizni ko'rsating. 220 ming arzon lekin. Sal qimmati брендовый bo'lsa, o'rtoqlarim oldida endi avtoritetim tushib ketishi kerak emas-da. Kelinmi? Siz gaplashing. Oyijon, nimaga asabimga tegaverasizlar hammanglar? Siz u eski odammisiz, siz bilmaysiz qanaqa kiyinishni. Opa, siz вообще aralashmang, kimsiz? To'g'risi hamda.